Я против этого всего чертова режима. Мен Россияда хозир бўлаётган бу иблисона тизимга қаршиман. Роман касби денгизчи бўлгани, оиласи билан Истанбулга 8-март куни келганини айтади. Когда началась война, 24 числа я был в Москве. Уруш бошланганида 24 февралда Москвада эдим. Аёлим ҳам Москвада эди. Қизим Украинада, бувисида эди. Менинг аёлим украин, қизим 11 ёшда. У бувисининг ёнида эди. 24 февраль куни ҳарбий амалиётни эшитиб, бунинг нималигини дарроу тушундим. Ҳаракатга тушдим. Qizimni Ukrainadan olib chiqish uchun buvisiga ishonch qog'ozi yubordik. Biroq Moskvaga kelishning imkoni yo'q edi. Qochoqlar qatorida Polshaga chiqishiga muvaffaq bo'ldik. Men yetib bordim. Qizim bilan Polshada ko'rishdik. Keyin Moskvadan ayolim yetib keldi. Oilamni aylanma yo'llar bilan Istanbulga olib keldim. Buni bir necha kun ichida qilish qiyin edi, ammo biz uddasidan chiqdik. Kelish tariximiz shu. Putin maxsus operatsiyam deydi-yu, bu unimas, mening operatsiyam bo'ldi. O'z yaqinlarimni qutqarish amaliyoti. Hozir Istanbuldamiz. Nisbatan ancha tinchimiz. Biroq Ukrainada yaqinlarimiz qolarkan tinchimiz deya olmaymiz. Ular har kuni 8 soat trivogada, bomba panohda, xavf ostida yashashyapti. Yurtini tashlab ketayotgan rossiyalik yoshlarning ayrimlari Kreml siyosatiga qarshiligini, ba'zilari esa urushga chaqiruvdan qochishayotganini aytishadi. Я матрос, корабль водитель в запасе. Men kema boshqaruvchisi zaxiradagi matrosman. Harbiy biletimda shunday yozilgan. Sochida ishlardim. Ish bo'yicha Yevropada juda ko'p bo'lganman. Turkiyaga ham ko'p kelgandim. Men kasbimni, dengizni sevaman. Bu yerga joylashyapman. Yaxtalar bo'yicha ishlayapman. Men urushga bormayman, jang qilishni istamayman. Urushga qarshiman. Men butun dunyoda urushga qarshiman. Bilasizmi, bu yerda urush haqida gapirishimiz mumkin, ammo u yerda odamlar o'lyapti. Sergey Badrov urushda emas ekansiz, urush haqida gapirish kerakmas degandi. Urush haqidagi fikrlar baribir reallik bilan mos kelmaydi. Urush dahshatini faqat urush ichidagilar aniq gapira oladilar. Roman Rossiyadan Turkiyaga uning 20dan ortiq do'stlari ham yetib kelishganini aytadi. Alo, Alyonka, videoni och. Negadir seni ko'rmayapman. Bo'ldi, endi ko'ryapman. Bu mening rafiqam. Alyona, bu BBC'dan. Biz Alyona bilan telefonda gaplashdik. U juda tashvishli edi. Bu kunlar tezroq o'tib ketsin, dedi u. У меня жена такая, что она не говорит про войну. Ayolim urush haqida gapirishni ham istamaydi. U bu yerda juda siqilyapti. Ota-onasi Ukrainada. Alyonka xavotirda. U butun dardini ichiga yutyapti. Roman urushga qarshiligini aytishdan qo'rqmasligini aytadi. Я русский. Я могу вот. Men rusman. Buni bu kafeda ham hamma joyda bemalol ayta olaman. Menga hech kim hech narsa demaydi. Men rusman va urushga qarshiman. Men Rossiyada hozir bo'layotgan iblisona tizimga qarshiman. Bo'ldi, yetar, xayr. Xayr Putin. Hukumatda o'tirgan qariyu eskilardan kim bor? Medvedev ham, milliarderlar ham, boshqalar ham ketsin. Bo'ldi, yetar, to'xtanglar axir. Xotirjam yashaylik, tinchlikda yashaylik.